İkinci Jahon Urushini Gitlerchilar Germaniyasi boshchiligida agressiv blokka birlashgan davlatlar tayyorlashdi va o't oldirishdi. Bu chuqur tomirli qarama-qarshilikning boshlanishi xalqaro munosabatlarning Versal tizimiga borib taqalar. U esa Birinchi Jahon Urushida g'alaba qilgan va Germaniyani kamsitilgan holatga qo'ygan mustabid davlatlarning hukmronlik siyosati bilan bog'liq edi. O'shandayoq qasos olish g'oyasi paydo bo'lishiga sharoit yaratilgan va Yevropa markazida militarizm o'chog'i paydo bo'lgan edi. Germaniya imperializmi yangi moddiy texnika bazasi asosida o'zining harbiy iqtisodiy poydevorini qayta qurdi va kengaytirdi. Bu borada unga g'arb mamlakatlarining yirik sanoat konsernlari va banklari madad berdi. Germaniyada va u bilan ittifoqchi bo'lgan davlatlar Italiya hamda Yaponiyada terror diktaturasi tantana qilar, irqchilik va shovinizm kuchayib borardi. Ikkinchi toifadagi xalqlarni qatl qilish va yo'qotish sari yo'naltirilgan Gitlerchilar reyxining bosqinchilik dasturida Polshani siyosiy kartadan yo'q qilish, Fransiyani tormor etish, Angliyani qit'ada siqib qo'yish, Yevropa resurslariga ega bo'lish, keyin esa sharqqa yurish qilib, sobiq Sovet ittifoqini yo'qotish va uning yerlarini egallab, yangi hayotiy zarur hududlarni qo'lga kiritish edi. Rossiyaning iqtisodiy boyliklari ustidan nazorat o'rnatgach, Germaniya navbatdagi bosqinchilikni boshlashni o'ylar, nemis monopoliyasi hukmronligi Osiyo, Afrika va Amerikaning bepoyon hududlariga yoyishni mo'ljalladi. Gitlerchilar Germaniyasi va uning ittifoqchilari tomonidan boshlangan urush boshidan oxirigacha imperialistik bosqinchilik va adolatsizlikdan iborat edi. Angliya va Fransiyaning Polshaga hech qanday yordam bermasligiga ishongan Germaniya 1939-yilning 1-sentyabrida unga hujum boshladi. Polyak xalqi dushmanning kuchi ko'p marta ortiqligiga qaramay, bosqinchilarga qarshi qurolli qarshilik ko'rsata oldi va zarbalar berdi. Polsha o'zining milliy birligini yo'qotmaslik uchun kurashga otlangan Yevropadagi birinchi mamlakat edi. U o'zini mudofa etib, adolatli urush olib bordi. Gitlerchilar polyak armiyasini to'la qurshab ololmadi. Polyak qo'shinlari katta guruhi sharqqa tomon chekindi, ammo natsistlar uni qurshab olgach, og'ir janglardan so'ng 23 va 25 sentyabrlarda taslim bo'lishga to'g'ri keldi. Ayrim qismlar 5 oktyabrga qadar qarshilik ko'rsatishdi. Varshava, Sileziya va boshqa joylarda mustaqillik uchun bo'lgan janglarda fuqarolar ham faol ishtirok etishdi. 12 sentyabrdan e'tiboran harbiy harakatlarga umumiy rahbarlik amalda to'xtatildi. 17-18 sentyabr kuni Polsha hukumatı va harbiy qo'mondonlik Ruminiya hududiga ko'chdi. Angliya va Fransiya 3 sentyabrda Germaniyaga qarshi urush e'lon qilarkan, u o'z qarorida ko'ngilsiz tushunmovchilik borligini sezib qoldi. G'arbiy frontda tinchlik deb yozgan edi Winston Churchill. Tasodifiy to'p o'qi va razvedka patruligina yoq-yoqida jimlikni buzar, deb yozadi u. G'arb davlatlari Polshaga yordam xususida bitimlar tuzib, Provardida agressiya qurboniga hech qanday yordam qo'lini cho'zmadi. Polsha uchun fojiali kunlarda ittifoqchilar mutlaqo harakat qilishmadi. Angliya va Fransiya hukumatlari 12 sentyabrdayoq Polshani qutqarish uchun yordam bermoq behuda ekanligini tushunishdi va Germaniyaga qarshi jangovar harakatlar boshlamaslik xususida maxfiy qarorga kelishdi. Germaniya armiyalarining sovet-polyak chegaralariga chiqishi xavfli kuchayib borayotgan tez o'zgaruvchan sharoitda ham maxfiy qo'shimcha protokol imtiyozlaridan foydalanib, sovet hukumatı 17 sentyabrda o'z qo'shinlarini g'arbiy Ukraina va g'arbiy Belarusiya tuprog'iga kiritdi. Bu yerlar 1921-yilgi Riga tinchlik shartnomasiga ko'ra Polshaga qarashli edi. Bu harakat Polsha hududi sobiq Sovet ittifoqiga qarshi xavf-xatar solinadigan har qanday tasodifiy va kutilmagan voqealarni keltirib chiqaradigan maydonga aylanishi mumkinligi bilan asoslandi. Sobiq Sovet armiyasining Polsha sharqiy hududiga kirishi polyak jamoatchiligida og'irinish, hattoki dushmanchilik kayfiyatini uyg'otdi. Sovet qo'shinlari 1919-yilda belgilangan Kerzon chizig'i chegarasini to'xtatdi. 1939-yil 28-sentyabrda sobiq Sovet ittifoqi va Germaniya tomonidan do'stlik va chegara to'g'risida imzolangan shartnomaga muvofiq har ikkala davlat manfaatlari chegarasi San va G'arbiy Bug daryolari bo'ylab belgilandi. Angliya va Fransiya rejalaridan 1939-yil noyabrning oxirida boshlanib ketgan sobiq Sovet ittifoqi va Finlandiya o'rtasidagi urush ko'proq o'rin olgan edi. Tushunib bo'lmaydigan urush to'satdan tugadi. 1940-yilning aprelida
Gitlerçiler koşanının Daniya ve Norveçya'ya hücumu bu memleketlerinin istilası bilen tügedi. Daniya kralı ve hükümeti buyruğu bilen Daniyalikler armiyası derhal kuralını taşlayan bolsa Norveçya'dan nazistlerge karşılık kursatıldı. Bırak bu karşılık mahalli faşistler yardımı da sındırıldı. İttifakçılarının Norveçya'ya yollagan koşunları mağlubiyetke uçuradı. Wehrmacht Şimali Avrupa'dan muhim stratejik platsdarmını kolga kiritti. 10. mayda Germaniya koşunlarının Gollandiya, Belgiya ve Fransiya'ya hücumu başlandı. München siyasetinin berbat bo'lishi İngiliz tinchliksevarlarining lideri Chamberlain'ni istifoga chiqishga majbur etdi. Angliyada koalitsion hukumat tuzilib, Winston Churchill bosh minister bo'ldi. U natsistlar xavf-xatarini chuqur anglab yetar, shuning uchun ham Gitlerchilar hujumiga qarshi Britaniyada mudofani uyushtirishga kirishib ketgan edi. Ochiq shahar deb e'lon qilingan Parij Gitlerchilarga jangsiz topshirildi. Buyuk Britaniya Fransiyani qutqarish uchun o'z resurslaridan foydalanishi mumkinligi xususida lomlim demadi. 1940-yil 22-iyunda Kampen o'rmonida Fransiyaning taslim bo'lganligi haqida akt imzolandi. Fransuz xalqi istilo bilan murosa qila olmadi. Mamlakatda qarshilik harakati rivojlanib borib, bosqinchilarga qarshi qurolli kurashga aylandi. Emigratsiyadagi general Charles de Gaulle boshchiligida Ozod Fransiya vatanparvarlik tashkiloti harakat boshladi. Amerika Qo'shma Shtatlari urushda qatnashmagan holda Buyuk Britaniyaga harbiy iqtisodiy yordamini tobora oshirdi. Har ikkala mamlakatning qo'mondonliklari 1941-yilning boshidayoq rejalar tuzib, urushda ularning koalitsion strategiyasini ishlab chiqishdi. 1941-yilning martida prezident Roosevelt taklifiga muvofiq Kongress Lend-Lize, ya'ni AQSh hayotiy ehtiyojlariga to'g'ri keladigan mudofani uyushtirayotgan mamlakatlarga zayomga yoki ijaraga qurol-aslaha va harbiy materiallarni berish to'g'risida qaror qabul qildi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari o'z xavfsizligini Amerika qurol-aslahalari va harbiy anjomlarini olgan urushayotgan mamlakatlar hisobiga ta'minlashni istayotganligini bildirardi. 1940-yilning 2-yarmidan e'tiboran Germaniyaning sa'yi harakati sobiq Sovet Ittifoqiga qarshi urushga tayyorgarlik va agressiv blokni kengaytirishga qaratilgan edi. Führer buyrug'iga ko'ra bosh shtab maxfiy Barbarossa rejasini ishlab chiqdi. 1940-yilning 18-dekabrida Gitler uni tasdiqladi. Rejaga ko'ra yashin tezligida urush qilinib, sobiq Sovet Ittifoqini 1.5-2 oy ichida tor-mor keltirish mo'ljallangan edi. Nazistlar Janubiy Sharqiy Yevropa mamlakatlari ustidan nazorat o'rnatdilar. 1940-yilning oktyabrida nemis qo'shinlari Ruminiyaga bostirib kirdi. Bu yerda general Antonescu'ning fashistik diktaturasi o'rnatildi. Nazistlar Vengriyani bo'ysundirib, Horthy diktatorlik rejimiga yo'l ochib berdilar. 1941-yilning martida Gitlerchilar o'z qo'shinlarini Bolgariyaga kiritishdi va uni uchlik paktiga qo'shib olishdi. 1941-yilning aprelida Nemis va italyan qo'shinlari Yugoslaviya va Gretsiyani istilo qilishdi va parchalab yuborishdi. Janubiy Sharqiy Yevropa sobiq Sovet Ittifoqiga qarshi agressiya platsdarmiga aylantirildi.